Siz zamin axboro dasturi bilan tanishyapsiz. Nazorat qilib bo'lmaydigan yong'in doimiy xavflardan biridir. Statistik ma'lumotlarga ko'ra yong'inlar sodir bo'lishi aholi gaz va elektr isitgichlardan foydalanadigan kuz-qish mavsumida sezilarli ravishda ko'payadi. Shu sababli mavsumga puxta tayyorgarlik ko'rish dolzarb masala hisoblanadi. Jizzax viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari, korxona, muassasa va tashkilotlarda yong'in xavfsizligi talablariga rioya etilishini ta'minlash, kuz-qish mavsumiga puxta tayyorgarlik ko'rish maqsadida bir qator profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Jumladan Paxtakor tumanida o'tkazilgan tadbirda tumandagi sanoat korxonalari, bozorlar, jamoat transporti, infratuzilma obyektlari va turar joy binolarida yong'in xavfsizligi holati o'rganilib, yong'in chaqnash, is gazidan zaharlanish kabi ko'ngilsiz holatlarning oldini olish choralari ko'rildi. Shu maqsadda tumanning Oqbuloq, Paxtakor va Suvonobod mahalla fuqarolar yig'inlarida o'tkazilgan targ'ibot tashviqot ishlarida fuqarolarga qo'lbola, nosoz, nostandart isitish uskunalaridan foydalanish, quruq xazonlar, gaz qurilmalari yonida yengil alangalanuvchi suyuqliklarni saqlash va ulardan noto'g'ri foydalanish, uy-joyda chekish, ochiq havodan foydalanishda xavfsizlik qoidalariga rioya qilmaslik, shuningdek, bolalarning qarovsiz qoldirish turli ko'ngilsiz hodisalarga sabab bo'layotganligi ta'kidlandi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 29-apreldagi 207-sonli farmoyishi hamda viloyat hokimining 59-farmoyishiga asosan Paxtakor tuman hududida tashkil etilgan ishchi guruh a'zolari bilan birgalikda aholi yashash xonadonlari hamda ijtimoiy soha obyektlarining xavfsizlik hamda yong'in xavfi holati va is gazdan zaharlanish holatlarini oldini olish maqsadida keng qamrovli targ'ibot tashviqot ishlari olib borilmoqda. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad, ya'ni aholi yashash xonadonlari va ijtimoiy soha obyektlariga o'rnatilayotgan isitish moslamalarini o'rnatish tartibi, ularni qonuniymi yoki noqonuniy o'rnatish, o'shalarni oldini olish maqsadida va ko'ngilsizlikni oldini olish maqsadida keng qamrovli targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Bu bilan birgalikda aholi fuqarolarimizga o'sha isitish moslamalaridan oqilona va samarali foydalanish yuzasidan targ'ibotlar olib borilmoqda. Tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish davomida 72 ta davlat tasarrufidagi obyektlarning yong'inga qarshi holati tekshiruvdan o'tkazildi. O'rganishlar davomida 1296 ta kamchilik aniqlanib, ularning 1080 tasi bartaraf etildi. Shuningdek 8000 dan ziyod aholi yashash xonadonlarida targ'ibot tashviqot ishlari olib borilib, aniqlangan kamchiliklarning 82% bartaraf etildi. Yong'in xavfsizlik qoidalarini muntazam ravishda buzib kelayotgan 45 nafar mansabdor shaxslar ma'muriy javobgarlikka tortildi.